Agar sizni oldingizga muddati tugagan, sasigan go'shtni ketirib qo'yishsa, keyin yana bu tomoningizga pishgan, yaxshi pishirilgan, muddati o'tmagan, chiroyli pishirilgan go'shtni ketirib qo'yishsa, siz qaysi birini iste'mol qilgan bo'lardingiz? Qaysi birini yegan bo'lardingiz? Darrov aytasiz, albatta pishirilganda nimaga men muddati o'tgan go'shtni yeyishim kerak, sasigan go'shtni yeyishim kerak deb aytasiz. O'ylab o'tirmaysiz o'sha paytda, pishgan go'shtni yeysiz darrov. Musulmonlar uchun juda ham mo'jizali kun bo'lgan Isro va Meroj kechasi haqida eshitgan bo'lsangiz kerak, ya'ni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning huzuriga borgan paytlar. O'sha paytda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam birinchi osmonga chiqqan paytlarida toza go'sht turib sasigan, chirigan, qurtlagan go'shtlarni yeb yurgan insonlarni ko'rardi. Shunda ey Jabroil deydi. Kim bular deb savol beradilar Jabroil alayhissalom. Jabroil alayhissalom: "Yo Rasululloh, bular o'zlari halollari bo'lib turib haromga borgan insonlar" deb javob beradi. To'g'ri-da. Sizni yoki bizni uyimizda halol nigohlab qo'yilgan insonimiz bo'lib turib nimaga biz haromga boramiz? Nimaga? Sabab nima? Inson o'zi talab qiladigan, ya'ni o'zini qondiradigan yo'llarni Alloh taolo halol yo'lini ham ko'rsatib qo'ydi. Lekin harom yo'lini ham ko'rsatib qo'ydi. Tanlash imkoni sizni bizga berdi. To'g'rimi? Nimaga biz harom yo'lini tanlaymiz ko'pincha? Nimaga? Chunki harom yo'l oson-da. To'g'ri. Oson harom yo'l bilan qondirish. Agar haqiqatdan ham hayotda shunaqa tanlov bo'lgan dedi, mana shu go'sht bilan, harom go'sht bilan, mana achigan, sasigan go'sht bilan toza go'shtni qo'yganday tanlov bo'lgan dedi, hamma toza go'sht tanlar. Lekin biz harom ish qiladigan paytimizda bu narsani hech qachon o'ylab ko'rmaymiz. Aytishadi, xom sut emgan bandamiz deb.